Assalomu alaykum, aka ukalar. Kim xohlasa, Yandex Еда, Yandex Лавка ga ishlashdi, Tojron доставка ga murojaat qiladi. Уведомление qilamiz, трудовой договор beramiz, aka. Kunlik daromadingiz 6 mingdan 8 minggacha bo'ladi. Har hafta kartangizga pulingiz tushadi. Kim xohlasa, доставка ga, Yandex Еда, Yandex Лавка ga ishlashdi, bizga murojaat qilgan. Qayerdansan? Qashqadaryo, aka. Mana shu bolani 2 hafta oldin registratsiya qilgan edik. Mana 9 ming, 9 ming, 4 ming, 7 ming. Nimaga bu yerlarda 9 ming, 7 ming, bu yerda 3 ming, 4 ming? Bu, aka, 7 ming, 9 minglarga kamgina soatini ko'proq ishlaganman. Bu 4 soat, mana bu 4 minglik, 2 mingliklarga havo yaxshi emas edi, qor ko'p edi. Chiqmadingmi? Yo'lga, ha, ish yaxshi bo'lmadi. Ishladimu 2 soat, 3 soat, maksimal 4 soat ishladim. Shuning uchun результат pastroq ish bo'ldi, aka. Qanday yo'q? Ish yaxshi, akajon, ishlasa bo'ladi. Ish zo'r. Kim xohlasa, Yandex Еда, Yandex Лавка ga ishlashdi, bizga murojaat qilinglar.